Comeback hozir. Bo'ldi, yutdi ular, bo'ldi, qolib ketishdi. Mani kishyapti bu. Aniq bo'libsan. Voy, ilon boshi minus. Oxirgi raund akalar agar yutsa bo'ldi. Dachanaqa oli. Xo'p, demak, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan o'tirib bugun yap-yangi ajoyib qiziq. Keling, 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 xush keling. Kel, san ham kel, ha, san ham kel. Salom. Xullas kalom akalar, gap ko'p ko'p ayttirmaymiz. Laykdan hozirdan bosinglar, chunki bugun ajoyib vlog videomiz bo'lib o'tadi. Biz anchadan beri streamerlar bilan dachaga chiqqanimiz vlog qilmayotgan edik. Va nihoyat shu qarorga keldik. Bugun bir kichkinagina vlogchamiz bo'ladi. Bu orada TikTok reaksiya ham olishga harakat qilamiz. Hozir yana Muflan kelyapti, Jamalov, Polkovnik va boshqalar ham yo'lda kelishyapti. Hozircha kelganlar mana bu yoqda Sardor Geng aka, Uyat emasmi yoshingizni qarang. Grinch aka, hammalari. Men jangariman, jangchiman. Menga jang beringlar. Birinchi bo'lib anaqa haqida so'rab o'taylik. Mana dacha haqida, dacha haqida fikringiz. Reklama aka. Hozircha reklamaga pul olib bilmaymiz qo'ygandim. hozircha. Hazillar. Qorin qanday qorin? Qorin. Ha, ovqat kelyapti. Hozir biz hech kim ichimizda повар yo'q ekan. O'shaning uchun biz challenge qilmoqchimiz o'zi. Shashlik hammamiz o'zimiz pishiramiz. Hamma ikkitadan shashlik pishiradi va aralashtirib hammamiz yeymiz. Kim pishirgan shashlikligini topish o'ynaymiz. Eng hali ta'mi yo'q o'ltiraniki bo'ladi. Topib beryapman mana. Eng ta'mi yo'q o'ltiraniki. O'shani bilmaymiz, biz просто qiziqishga. Bitta qizni yaxshi ko'rasan, sen boksyor bo'lasan, qiz boyvachchaga tegib ketadi, ota onasi bermaydi senga. Ana shunaqa bitta kino ishlash niyatim bor ekan. Xullas, akalar, mana shunaqa gaplar. Mana bu yoqda g'irromchi bilyard boshladi. Mana g'irrom o'ynaydi bular har doim. Xullas, sizlar hali zo'r narsalarni ko'rasizlar. Layklarni hozirdan bosinglar va kommentariyalarni portlatib tashlaysizlar degan umiddaman. Let's go. Xullas kalom akalar, birinchi ujinimizga ko'chadan ovqat olib keldik. Ahmad Jo'jadan jo'jalar. Tutdan reklamalar deb chiqadi. Montajchimiz Muflan janoblari, yag'ay qo'yarsin nima endi biz orqamizdan ozgina klient qilishsa, o'shani ham ko'p ko'rlaring endi. Iflos paskudada bular. Xullas, gruppamizni yana bir qismi keldi, hali yana bir qismi bor, ular ertaga kelsa kerak. Mafiya o'ynaymiz. Yangilik topdik. Короче, kontra o'ynaymiz. Tepada kompyuterlar bor, 10 ta kompyuter ko'rsatgan bo'lsa kerak vlog tomonda. Kontrda yutqizgan komanda, "Ey bolalar, shart hammaga kontra o'ynaymiz 5 ga 5." Yutqizgan komanda hammasi karaokeda yutgan komanda aytgan qo'shiqlarni aytadi. Men ham kontra yaxshi o'ynayman, endi bu yog'ini ko'ramiz akalar. Xullas, hozir ovqatlanamiz. Let's go. Yuvishga orasizmi? Uncha ukasi bunaqa yuvolmaydi. Hamma dam olgan chiqib ketdi. Elit. Mana bugun yuvamiz, 2 kun maza qilib yashaymiz ekan. Yuvishadi. Mana yuvdim, esingcha. Yuvdingiz? Ko'kingiz yuvdingizmi? Qattiq. Boshlayapman, ey, boshlayapman. Xullas, qiryapman уже. Ko'rsat, ko'rsat. Ko'rsat, уже birinchi raunddan qiryapman. Akalar, xullas, shartli Counter Strike'imiz boshladi. U yoqdagi sostav, bu yoqdagi sostavga qarshi kim yutqizsa, yutgan komanda aytgan qo'shig'i har bittasi alohida alohida karaoke'da aytib berish. Kalashlar chiqib qoldi. O'yinga startmi? Startmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Tayyormisizlar? O'ta iflos O'ka, ketyapti. o'ka, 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 korobka. Ah, korobka kirsa bor ekan. O'ldirdik, davay, davay, kirdik. Qayt, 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 qayt. Ular o'zi 5 ga 1 bo'lishi kerak edi, mayli. Olti bilan yomon emas. Qaranglar, qaranglar. Push qilishni o'rgataman sizlarga. Ketdik, mana ketdik. Orqamdan, orqamdan, orqamdan hech qayerga qaramasdan ketdik. Bu yerda xotirjam Madrid otdilar. Korobkada o'tirgan. Kirib keldi-yu. Qo'shma, qo'yma. Chiqib ketdim, chiqib ketdim, chiqib ketdim. O'tib ketgan. Qo'y bombani. Bo'ldi, bo'ldi, zo'r, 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 joylash. Ikkita minus berganman. O'ta iflos, o'ta iflos. Bu faqat krisalik qilib o'ynar ekan, bilib oldik birinchi stilini. Qasam kiradi. Dushman bo'lib qolsa qanaqa o'ynashini bilib oldik. Ichkarida, ichkarida, sayt ichida. Eshitmaymiz deb birimizmi? O'ng tomoning, o'ng tomoning, cringe. Voy, suvoy aka. Kechir meni. Qayerda otdi mani? Ha, yo'q. Orqanda bor edi-da. Man qaysi Sani otib bizga cherez berdi. Aka qo'ydimi? Yaxshi o'yin ketyapti lekin yomon emas. Endi shot sal kattaroq bo'lib ketib qoldi. Almashgandan keyin. Tixon, Bitta qoldi, bitta qoldi. Ultra qoldi, bitta ultra. ter, ter. Voy! Bomber odam bormaydi u tomonga. Comeback, comeback hozir. Bo'ldi, yutdi ular, bo'ldi, qolib ketishdi. Ha. Kichkina center. Да, да, дохуя, дохуя, kelinglar. Chiqdi. Ariqcha, ariqcha, ariqcha. Joni yo'q, joni yo'q, ultrani joni yo'q. Chiqib yubordik. Nima to'xtadinglar? Bo'ldi, zo'r, давай, ochko. Dom keldi. Bitta minus, Muflan minus, bitta Muflan minus Jamalov qoldi. Shift knopka. Narigi taraf, qara narigi taraf. Ultras bormisiz? Bizda tualet bor. U qanaqa tualet sen? Eshigi yo'q tualet. Eshigini asta kiramiz. Early this morning when you knocked on my door. Da chanaqa oli. Bizga keladi endi, bizga keladi. Tayyor tur, tayyor tur. Bombalarni ol, bombalarni full qil. Granatalarni ol. Yo'q, kerak emas. Bo'ldi, hammamiz bitta yuraylik, давай, давай. Olib ket, Tomi, olib ket. Joni yo'q, joni yo'q narigini ham. Bir jon, bir jon. Tepalarda bo'lishi mumkin. Bitta mishkani bosib ol. Mishkani bitta bosib ol. Yo'q, yo'q, burqima, burqima. Qayt orqangga. Info, info. Yo'q, info yo'q. Center o'tib ketdi, center o'tib ketdi. Birdan Bo'ldi, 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 bo'ldi. Qarang. Joni nechi? Bosma unaqa. Bir joni, bir joni, bir joni. Voy, ilon boshi minus. Oxirgi raund akalar, agar yutsak bo'ldi. Tamom, tamom akalar. Hozir akalar qo'shiq ayttiramiz. Dom ikkita. Achishdilar bilan ham oxirida. Ha. Bitta B. Bitta B bor. Ah! O'zini spamladi. O'zini Pozitsiyasini olsa push qilib beradi. Jamoa Biblioteka. Deganim yo'q, mana eshon. Man domba qarabmanmi? Sardor, save, save, save. Save, save, Sardor, bo'ldi, save. Kedi save. Ey, pulda, ha, pul ko'p ekan. O'ling. Ashuna turaver, bo'ldi. Что было круто? Накиды. Ora оружия si yo'qlar, so'ranglar, muflanda puli ko'p, menda ham ko'p. Power and the money, money and the power. O 10 ming pulim bor ekan. Ninja qilaman. Ket, ket, давай, ket. Давай, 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 давай. Sasa! Yutdi, hozir yutyapmiz уже, manimcha yutsak kerak. Yutsak, man elitga anu, a, patsiyani ayttiraman. Atirda qanaqa sepishni o'rgataman. Bu yoqqa, bu yoqqa и mana bu yoqqa sepadi. Qarab turing. И bu yoqqa. Если что, bir yil atirda ishlaganman. Lekin zarar ham. Bu atir 50 yil. Oxirgi raund, давай, olsak bo'ldi. Uyga tushib ketdi bitta. Voy, AWP bor, AWP bor. Yamada, yamada o'tirib. Uyda qolib ketgan ekan bu. 2x da bor, 2x da bemalol o'ynaydi. Bittasini joni yo'q. Упор o'ldi. O'yna, Sardor o'yna. Senga tegadi, senga, senga tegadi. Sardor tezroq o'yna, cheriga otishyapti. Hatta. Go, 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 go. Hozir qo'shiq aytishadi hozir. Yo'q, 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 bitta, bitta. Biz bittada hal qilamiz. Yana o'ynayveramiz, lekin hozir karaoke aytamiz. Har bittasiga karaoke aytamiz. Uyga borsak seni tabibga boraman, silab davolaydi. Agar yordam bermasa, tuf-tuflab davolaydi. Ha, elitga qo'shiq ayttiraman. Hurmatli xonimlar va janoblar, bugun bizni Notnops jamoamiz Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Mana Ultra Futbol kanaliga xush kelibsiz. Hozir 5 5 o'yin Ha, bo'ldi. qo'shiq ular aytadi, ber. 5 5 o'yin bo'ldi. Elit qani? E! Elit. Elit, Elit PUBG. Anoni ayttiray. Birinchi kartalardan boshlansin. Oba! Jamalovga keyin Sigma boyna. Biza harakat qildik. Birinchi elitga ayttiray. Orqachilab aytsam bo'ladimi? Ha, qo'shiq. Biza kontrdan yutqazib qo'ydik, chunki kompyuterlar default. Uchta kezgochi. Mana Grinch, Sardor, Ultra hammalari CS:GO'da. CS:GO ko'p o'ynayman. Нормальный u biz yuborishdi. Men o'zi 1.6 yaxshi o'ynayman. Har doim aytganman, CSga aql, boshqa narsaga emas. Просто yugurding, otding bo'ldi. Men 10 yildan beri Counter o'ynamaganman. CS 2 ham, CS:GO ham o'ynamaganman, lekin полный, ya'ni 15 ta 20 ta o'ldirib yurdim. Bu degani Tezroq qo'shiq aytaylik. CSga hali bor, bu yoqqa o'tkazib. Qaranglar. Mana bu qo'shiq aytayotganimni eslab qolinglar. Ozgina mafiya o'ynaymiz. Mafiyada o'sha gap. I've ever seen her. Davlatdan boshlayotgansiz. Boshimdagi toj Yangradim xiroj Baxtu davlat boshimdagi toj. Ha! Ye, ye. Yaxshi, yaxshi. Hozir mana bitta подписчик laringizga manga qo'shiq ayttiryapsiz hozir. Vaqtda yomon ish qilmayapsiz-ku. Elijon, bu yoqqa chiqqin. Ana apatcha patcha aytib berasan. Apatcha. Давай. Ko'proq ayt faqat. Bitta joyini aytib beradimi? Boshlaysizmi? Yo'q. Zo'r. Apacha pacha apacha pacha apacha pacha a. Oh my. Oxirida kulgili chiqdi lekin. Yo'q, yo'q. Ha, Tommiga qo'shiq zakaz qilinglar. Oxirgi ish qo'shing. O'rtalarni tuyg'ulari shukulladi. Qaysi edi? Yutqizganlardan yana kim qoldi? Bachir! Qaysini so'radi? Evoy ham bor. Ana bilasizmi? Черные глаза, вспоминаю, умираю, черные глаза. Ayting, ayting. Davomini bilmayman so'zlarini. Я только о тебе мечтаю. Я только о тебе мечтаю, черные глаза, черные глаза, черные глаза. Yo, yaxshirog'ini aytsanglar. Ovozing kerak emas, video qo'yib. Xorazmlik yigitdan, Xorazmlik mashhur vayner qo'shig'i. Yo'q, bu anaqani aytdi. Va akalar, bu bir soatdan beri tayyorgarlik klip oladi. Yo'q, men eslolmayapman, просто ashulasini bo'ldi. Yetar degan ashulasi ekan. Bo'ldi. Так. Alo. Sani ko'rishim yana ko'changdaman, gullanada qasim bor chakkangaman, qocholmaysan tunuguni kechangdaman. Qo'shiq. Tamam, aytyapti. Xullas, Evo yoshi katta bo'lgani uchun, keyin sponsor bo'lgani uchun. Yosh kattaligi Yo'q, uchun emas. qanaqa hozir man chaqirib tilayapman. Bo'ldi, ey, Evo, tushing pastga. Hasan! Mayli, birga o'ynaymiz, keyin o'ynaysizlar. Keyin boshqa. Hozir endi navbat cho'milishga, undan keyin esa mafiya boshlaydi. Oddiy raqamlar, oddiy o'yinchi. Rangini farqi yo'q. Endi qaranglar. Dama doktor, dama doktor. Dama. Dama, damani bilmaysan? Elit. Dama doktor. Король komissar. Komissar yo otishi mumkin yoki tekshirishi mumkin. Ikkita tuz, ikkita tuz mafiya. Kimga tushsa shu mafiya. Shu ikkita tuz. Ikkita mafiya bo'ladi xolosmi? Ha, ikkita mafiya, bitta doktor, bitta komissar. Hozir shiylab turib, ko'z yumib tursanglar shuni oldingga qo'yaman. Oldiga, hammani oldiga qo'yib chiqaman man. Ona qani qani? Qo'lga olamiz. Gaplashma ana sizlar. Buklama. Qani? Jim gapirma. Bo'ldi. Jim. Raqamlar. Hamma oddiy. Да, buklamani. Bo'ldi. Endi hamma ko'zini ochadi. Ko'zini ochadi. Hozir ikkita mafiya bor. Bitta to'nqilamizda bir-biri bilan tanisha oladi. Hamma ko'zini yumsin. Hamma ko'zini yumsin. Xo'p, ikkita mafiya ko'zini ochib bir-biri bilan tanisha olsin. Ikkita mafiya. Xo'p, bo'ldi, tanishib olishdi. Endi doktor ko'zini ochib kameraga qarasin. Bo'ldi, tushunarli. Endi komissar ko'zini ochib kameraga qarasin. Tushunarli, tushunarli. Endi ko'zimizni yopamiz. Bo'ldi, hamma tengdaniga ochadi. Endi sizlarga maslahat. Сразу kelishib turib birinchisini chopamizmi yoki to'nqib turib mafiya chopiladimi? Gapirgancha chopamiz. Cho'tta grinchga yopishib qoldi. Mayli, обсуждение bilan bir kishini chopinglar bo'lmasa. Manga aytib o'tdi, Grinch qarang. Man sizlar ko'rdim bularni. Video kimga qo'yiladi? Ultra, ultra mafiya. Bu случайно. Aql bilan o'ynani. To'g'rimi? Sizga qo'yiladi, to'g'rimi? Uni tanlab bermadi hozir, shundoq tarqatdi. Случайно tarqatilgan, честный. Va birinchisini uxlaylik, kimdir chopadi. Yo, ovoz bilan chopamiz. Birinchisini. Ha. Mafiyaga qo'yib berasizlar? Ot oraylik deb qo'ya qoling. Chota elitdan birinchi podozrение ketdi. Birinchi o'q otiladi. Komissar tekshirib oladi bitta. Yaxshi bo'ladi. O'zi uchun. Bo'lmasa ot ora qolamizmi tunda? Kelishdinglarmi hamma? Tarayib ketamiz-ku, barakamiz o'chadi. Yo'q, komissar. Hozir kamayamiz. Hozir odam o'zimizgina itarib qo'ysin. Hozir komissar Bo'ldi, xo'p, davay. Ha. Bir-birini dushman orttirib oladi-da hozir. Bo'lma, o'zi qarani. Eshitinglar. Komissar kim bo'lsa, birinchi so'rab olaman undan. Otasanmi yoki tekshirasanmi? Ko'z yumamiz, bo'ldi. Ko'z yumamiz, mafiya otadi. Yumamiz ko'zni. Yumamiz, tekshirib olaman. Bo'ldi, endi mafiyalar ko'zni ochib, bir kishini kelishgan holatda otamiz. Tushunarli. Endi doktor ko'zimizni ochib, bir kishini davolaymiz. Tushunarli. Endi komissar ko'zimizni ochib, tekshiramizmi, otamizmi? Tushunarli. Tekshiramizmi, otamizmi? Tekshiramizmi? So'rang. Tushunarli, tushunarli, tushunarli. Bo'ldi. Endi hamma ko'zini ochadi. Hamma ko'zini ochadi. Ikki kishi otildi. Ikki kishi otildi. Nochda gapirmanglar, yana shu qoidani buzyapsizlar. Ikki kishi otilmadi, to'g'ri. Bir kishi davolandi. Men adashib ketdim. Sen otilding. Sen davolanding. Voy, mana qilib San deb aytish kerak emas edi, bir kishi davolandi deyish kerak edi. Buni kim otdi? Shtoba buni oddiy xalq hamma bildi. Komissar otdimi? Buni kim otdi? Uni aytilmaydi, uni o'yla, обсуждение bo'ldi, chiqib ketdi. Sen qimirlamagin. O'q qaysi tomondan keldi, so'zlar o'q. O'q qaysi tomondan? Mana shu tomondan keldi. Cho'ta bittasi Tommiga o'xshayapti, juda ham jimjit. Oldin gapirib, ana boshlovchiga ana qo'shilib, nimadir qiladigan bola jim bo'lib qolibdi, вообще jim bo'lib qolibdi. Yana bittasi Jamoliddin. Donolikdan. Ikkita tomonimdan Kelyapti. Qachon uxlab qolayotgandim, yo'q chiqib kelayotganda uxlab. Sardor gang soxta kulish qildilar. Soxta. Soxta. Men sizlarga aytaman, men hammaga yaqin bo'lishi uchun hamma o'tlab yuribdi. O'tlab yuribdi hamma. Aql bilan. Aql bilan o'ynaydi. Muflammikin? Nega montaj qilib boshqaga g'alati qo'yibdi? Montajda boshqa kishi chiqadi. Montajda boshqa kishi chiqmasin yana aka. E, manda maza. Kimdir mani Hozir davolash. Bitta savolda, hozir menga qiziq bo'lgan narsa, elit hozir undan oldingi nimada otilib ketdi? Yoki mani komissar otdi yoki men Otildi. Qaysi tarafdan otilganini ham aytilmaydi. Bilaman, otilib ketdi. Otilib ketuvdi, davolandi. Grinch bilan boya ikkitasi ozgina o'yin qildi-yu. Da, o'sha narsada xato qildim, просто ikki kishi otgani uchun endi mayli bu. Ha. Bola, mana bir kishini chopish kerak ekan, kelinglar shunga kelishgan holatda Tommini chopaman. Слишком jimda. Ularni chopish kerak hozir. Nimaga man Chunki chopaman? mana o'yinni boshidan aytaman, nima bo'lganini siz birinchi marta ikkalasi bir-biriga стыковка qo'yib qo'yadi, короче, birinchi sal bunga напрягать qildingiz, keyin elitga o'tib oldi. Hozir elitni men o'sha oddiy odamligini bilyapman. Kelinglar, mana qilaylik. Kim qutqargan? Mana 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 menda zo'r, man taklif bordi. Muflamang, montaj qiladi, muflan chopiydi. Montaj qilmagan Chopiydi, ketdi. Bo'ldi, ey, vaqt tugadi. Men hozir bundan keyin sekundomer qo'yaman. 2 minutga sekundomer qo'yaman bundan keyin обсуждение uchun. Уже tugadi. Ovoz berish boshlanadi. Faqat iltimos sizlardan kallani ishlatib o'ynaylik, o'zi odam kam. Bo'ldi. Qaranglar. Sardor Ganga ovoz beradiganlar. Yo'q. Grinchga ovoz beradiganlar. Bir kishi bir marta ovoz bergandan keyin boshqa kishiga ovoz bera olmaydi. Tommyga ovoz beradiganlar. 3, 4 kishi. 4 kishi. Men Jamoliddinga olib qo'y, mayli mana. Nimaga shokka tushib qoldingiz aka? Sabab? Videoda ko'rasan. Lekin Tommyni olib qolish kerak deb o'ylab Bu qoldim. gap mani bu gap menga shunaqa yaqin bo'ldi boru. Tommyni olib qolish kerak deb o'ylab qoldim. Admin qilsa bo'ladimi ovozni? Shoshilmay turish. Bo'ladi. Beraman. Admin qildim. Admin qilinglar-da. Bo'ldi. Bir marta admin qildinglar. Ya'ni boshqatdan so'rayman, unda bo'ldi, unda kech. Boshqatdan Bo'ldi. Sardor Ganga ovoz beradiganlar. Yo'q. Grinchga ovoz beradiganlar. 2 kishi. Yo'q, Tommy kimga ovoz bermadingiz? Yo'q, yo'q. Sizga ko'payib Ha, ko'rsatmang unaqa narsa qilmang. Просто oxirida bilamiz kim kim. Bo'ldi. Tommyga ovoz beradiganlar. Bitta odam. Ultraga ovoz beradiganlar. Yo'q. Jamoliddinga ovoz beradiganlar. Jamolxonga. 2 kishi. Elitga ovoz beradiganlar. Kishi. O ikkita ovoz bo'ldi. Bo'ldi. Endi 2 kishiga ovozni qo'yamiz. Endi boshqatdan saylab berasizlar. Ha? Muflanga ovozi odam qolmadi-da. Yo'q, elitni nimaga elitga elitni saqlab qolinganini bildik, uni haqligini bildik. Chunki otilgan joyida doktor davoladi-da. Elit odamligini bildik. Qarang-da. Eshiting. Sizga bitta narsa-da. 2 kishi otdi. Soxta, soxta. 2 kishi otdi. Siz kim otganini bilmaysiz. Sardor ham kulyapti. Yo'q, qayerdan bilasiz? Anaqa bo'lsa-chi. Yo'q, eplamayapti ham gapirish Sardor. Komissar bo'lsa, qayerdan bilasiz? Mafiya bo'lsa, doktor uni davolagan bo'lsa. O'shanga Deganda doktorga anaqa qildi, meni davolab qo'yishdi. Ha, Jamoliddinga beraman bo'ldi. Ha, shubham bor. Bo'ldi, hozir muflanga baribir odam yo'q-da. Endi 2 kishiga qo'yamiz, iloji yo'q. Elitga ovoz beradiganlar. Soxta bo'lmang, jigar. Shaxsiy fikrimni Nima, baribir elitga ovoz beraman baribir. Bir kishi. Osilguncha ovoz Otib yuboringlar, mana shu ovoz kimdan boshlandi? Вообще ovoz berildi, sizlarga ikkalaniga teng kelib qoldi. O'shanga boshqatdan ikkalaniga ochdim. 2 bo'ldi. Bo'ldi, hop, давай. Дальше. Bu elitga bir kishimi? Ha, Jamoliddinga. Jamoliddinga. Oqlash uchun beraver o'zingni oqlash uchun. Mana bersam bo'ladi. Chopilib ketasan. O'ylab turish qilaylik, farqi chopildimi? Da, chopildingiz, kartangizni ko'rsatmaysiz. Bo'ldi. Ancha bittasini topding. Tennisga yo'l. Obunachilar topsin. Obunachilar topinglar. Jamoliddin Joyi. mafiyamidi yoki yo'qmi? Hozir kommentariyaga yozinglar, oxirida bilib olamiz. Ketdi qora aka. Pokna. Oxirgi gapimni gapirib chiqib ketay. Ha. Shoshib turib, odamni litsosiga qarab turib ovoz berib yubormanglar, iloji boricha, iltimos. Bo'ldi. So'zda mafiyaga Yo'q. Nima bo'lsa hamda o'yini qiziq qolmaydi. O'zi oz kishi o'ynayapmiz. O'yini qiziq qolmaydi. Men Endi kim chopish kerak? Men hayot hayot charchar serojni o'tirgan bo'lsam mafiya degani emas u. Shuni meni chopib tashlayveradi degan. Dasturxonimiz sizga muntazir. Sizni o'yladik-da, dam. Da, ket. Uxlaymiz. Ketdi, noch bo'ladi, endi bu yoqqa o'tib turing. Oshna mana shu yerda jim o'tiradi hech narsa. Xo'p. Qorong'u tun. Endi mafiyalar ko'zini ochib bir kishini otishi kerak. Tushunarli. Endi doktor ko'zini ochib bir kishini davolash kerak. Tushunarli. Komissarga hozir ko'zini ochmay tursin. Bir qisam otgan, bir qisa otgan bo'ladi, ikki qisa davola tekshirgan bo'ladi. Komissar ko'zimizni ochamiz. Tushunarli. Bo'ldi, endi hamma ko'zini ochadi. Menga qaramayapti. Butunda doktor eplolmadi. Men o'zim Grinch ketdi. Grinch qanday yig'layotgan o'sha burni qizil. Qalay bo'larkan Grinch? Komissar nima bo'ldi, aka? Komissar nima bo'ldi tekshirgan? Komissar otdi. Mafiya ham otdi. 2 kishini o'qi, bir kishiga tegdi. Muflanda bor. Oxirgi gap. Odamlar ishonadi, muflanda bor. Otdi. Ha, komissar topdimi yo'qmi? Komissar ham otdi, mafiya ham otdi. Bir kishiga tegdi. Ha. Yo, sen dushmanlaring ko'p ekan. Mani kishi otdi bu. Aniq o'libsan-da. Doktor ham o'ldirdi. Sen gapirishga ham haqqing yo'q ekan. Doktor ham anu aqllicha boshqa joyga o'zingga o'zing san joyga. Anaqa bo'ldi hozir. Jamoliddin aka mafiya bo'lganlarda, siz mafiyaga ovoz berganingiz uchun mafiya sizni o'ldirdi. Qasos. Oxirgi gapim muflan. Kim ovoz bermadi? Muflan, qaranglar, qaranglar. Ishtida. Topamiz. Ishtida mani muflan o'ldiradi. Bo'ldi. Hatto bittasi topilgan o'zi. Bo'ldi. Qasos olgan hozir mafiya. Bilmaysizlar hozir oranglarda kim topilgan, topilmagan. Ehtiyot bo'lib o'ylash kerak. Cho'ta mani podozreniямda ham muflan cho'ta. Video cho'zilib ketdi, tezroq montaj qilib. Sardor chiqmagan, ha? Chiqganmi? Yo'q, chiqmagan. To'g'ri, 1 2 3 4 5 kishi qoldi. Komissar menimcha hali. Doktor davolamadi deysizmi? Yo'q, davolamadi. Mafiya bittasi topilgan deb o'ylab qoldim men. Chunki oxirida ko'rasan. Bilmadim, balkim bitta mafiya topilgan bo'lsa kerak mana shubham bo'yicha. No, bilmayman. Bo'lishi mumkin suv anaqada. Ikkinchisi kim? Balki Suba ham mafiya bo'lgan bo'lishi mumkin. Suba ikkinchisi kim dedi? Bekor gapirdi. Demak, birinchisi ketgan. Demak, birinchisi ketgan. Da. Demak, ikkinchisi mana. Ha, Kris. O'zi mafiya. Mana mana shu, mana shu so'z. Adashsan doktor davolab qo'ygandir. Bo'ldi bolalar. Vaqt tugadi. Vaqt tugadi. Hamma yaxshi o'ylab olsin. Hamma yaxshi o'ylab olsin. Endi bitta-bitta ko'rsatib chiqaman, ovoz berasizlar. Komissarga ko'p narsa bog'liqda, men gapirsam mayli. Komissar biladi-da, kim otgan, qachon otgan. Komissar kim otgan, mafiya kim otgan. Komissar faqat otibdi. Komissar otayotibdi. Jinnilik qilmasin, tekshirsin. Sardorni tekshirib ko'rish kerak. Komissar otgan bo'lsa mayli, elitni komissar otganmi yo biz banditlar otganmi? Shuni bilmayapti-da, komissar o'zi ham bilmaydi. Lekin men doktor davoladi. Elit tirik, ha? Tirik. Sog'lig'imiz uchun. Qanday mani topish mumkin? Bo'ldi. O'lgan odam, o'lgan odam. Bo'ldi. Bo'ldi, xullas ovoz. Muflanga ovoz beradiganlar. 3 kishi, 4 kishi. Hozir qolganlarni Ko'zlarini o'ynab ketib qoldi. Просто bilmayman. Ovoz o'zgartirmaysizlar. Aslo yo'q. O'shanda. Men kartasini ovoz. Bir marta mafiya tushgandi ya. Mafiya ekan. Bo'ldi, mafiya. Tugadimi o'yin? Kartam qani o'zi? O'yin tugadi, bo'ldi. Mafiya. Tugadi mafiyalar. Mafiya kim edi? Bular, bular, bular. Men bilardim. Voy, endi eshitinglar. Doktor. Doktor. Mana eshitinglar. Asos oldi eshak. Doktor. Hammasini men Eshitinglar. Eshitinglar. Doktor. Tommy janoblari. Doktor. Mana Komissar bildim. Katani, Sardor La la la. janoblari. Sardorni boyagi kulishlaridan Ochilgandan aytdim, keyin balki odam- komissarga odam o'xshab derdim, yo'q, kulayotgandir mafiya dedim. derdim. Tommini doktorligini qayerdan bildingiz desa, men davolagan odam kimligini bilaman dedi. O'shandan keyin значит dedim. Men ikkitasini topdim. Bitta o'ynaylik. Endi to'xtab tur, sen Grinch to'xtab tur. Xullas akalar, mana shu joyda biz mafiya o'yinini endi kamerasiz davom ettiramiz, chunki operatorimiz ham o'ynashni xohlaydi va biz ham sal xotirjam o'ynamoqchimiz. U ham odam. Sen hali shoshilmaydi. Xullas kalom akalar, like bosishda davom etinglar, hali voqealar oldinda. Mana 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 mana. Jindilar ko'chadagi kecha soat necha soat? 3da kecha soat 3da jinni turg'ili. Xullas akalar, videoni chiqaraveramiz, sal kamroq bo'ladi, chunki biz planlarimiz o'xshamay qolganining sababi men birinchi kun dachada qolgandan keyin ertasiga ertalab Toshkentda ish chiqib qoldi. Abdurahmon Mufidni syomkalari boshqasi bo'lganida ketib qoldim. Bu orada bir kun o'tib ketib qoldi. Umuman hech narsaga ulgurmay qoldik. Lekin shu vaqt ichida olgan narsalarimizni bo'lsa ham vlog qilib chiqarishga qaror qildik. Reaksiya ham ola olmadik. Xullas hozir ham PUBG ko'rib o'tiribmiz akalar, mehrimiz balandligidan. Lekin va'da, xudo xolasa yozda yana ko'pchilik bo'lib baribir dachaga chiqqanda bitta ajoyib vlog va challengeli o'yinlar keladi va aynan dachaga chiqqanda qanaqa o'yinlar qilishimizni kommentariyada yozib qoldirsangiz juda ham yaxshi bo'lardi. Hozir esa like va kommentariyani hozir ham portlash esingizdan chiqmasin. Keyingi video, keyingi streamlarda ko'rishguncha hammaga rahmat. Bye bye. Men bilmar ekanman men. Men yerga mazalari esdan chiqdim, ostonasi tillo yurdim.